Союз писателей был главной кузницей пропагандистских кадров. Литераторы и журналисты вместо полуграмотных вождей писали книги, сочиняли отчеты для съездов и выступали в печати, всячески помогая партии манипулировать общественным сознанием. Поэтому Союз писателей и стал легитимной колыбелью оппозиции. На экстренном заседании Центрального совета Берлик группа писателей во главе с Мухаммад Салихом обвинила председателя движения Абдурахима Пулатова в некомпетентности и потребовала его немедленной отставки. Мы набор учёный дамбран уйляемос, учёный дамбран тумай маслахат кламос. Кенинге броани чиле жүдө каттык маслахат кулдик. Мен кайсыкнын буланы мәжлисдем итүдүм. Шайтан аралашты чилеге. Манфаат шукрат парастик. Гина бар жойда муафакият болмайды. Мен камалып кигеним хаммени биласылар. Мен хазирги окуган айбноманы кигибини айбномасыга окшаттым. Zohid Haqnazarov juda odilona, oqilona bir gapni aytdilar. Agar gap betta birlikni birlashtirish, birlikni mustahkamlash, xalqni tashvishi, ofatdan, nuqsonlardan qutulish tashvishi bo'ladigan bo'lsa, mana shunga nisbatan bo'lgan nuqsonlarni aytilardi bu oti nimadi Abdurahim. Shu birlikka bo'lgan ishdagi munosabat nuqsonlari aytilardi. Endi buni idorasidagi nuqsonlarni topib kelish odam qo'yib. Bu adolatdanmi? Ana buni qaraz dedi. Buni qo'shimcha qoralov dedi. Buni boshqa biron tashkilot birlikni ayblasa, biz qayunga qarshi kurashishimiz kerak edi. O'zimizni o'zimiz anglab tashlab, qanday birlik tomon Endi tarixni taqozosi bilan ba'zi vaqtda tabiat ham o'ch olar ekan, ham saqlanib qolar ekan. Odamlarni ham, hayvonlarni ham, o'simliklarni ham. Shular qatorida qandaydir bir saqlanib tirik qolgan. Lekin tirik qolishga aql yetmaydigan vaziyatda bo'lganman ko'proq. Hech qanday tirik qolishga ishonadigan bir vaziyat emas edi. Endi o'shani ham shularni ham hammasini bir tahlil qilib chiqargan o'zimdan mas'ul bir nimalarim bor, xulosalarim. U xulosa shundan iboratki, shu o'lishingga 2 minut qolganda ham odam bo'lsang, bilginki sen tirikshan o'lmaysan. 2 minut umring qolgan bo'lsa ham men mana shunday desam shu hayot yaxshilanadi. Мен өлішімге 5 минут қапты, деп сенге елан қойан бұсайам. Мен мана шында күсім, тірік қоламаш 5 минутті чіда, менден көрек көбірақ азап татияткен адамларға еркені тұтып берсе, бұланын батқадан шығарамен, олар дегенге хайот құрыш көбірақ күш берады, деген ішас бұлан қарасың, растын шынаға бопқалар екен сән. Шының үшін, іккіленіп яшаш мүмкін емес. Енді мұнда қарай деген болса, қазір бірнейіні менге ұшыған адамлар кемесілігі ең мүмкін. Лекін мен ішім қатегенден, шу бірлікке үшіп кеген бір-бірінен жықамыз болу еткенлер, бір-біріні яқшы өрәдігенлер, әмбасыға құрматтымыз зорлығыдар, ішанчымыз зорлығыдар, қарасы мен кені отырыпан кәдейлен де ішкен. Шулар менге құлақ береді. Амма азығы қылыңген ұзағырадың, шының үшін ұны атташа бұны қой деп қойыш, Fakat yaxshi niyatda qilayotgan bo'lsang ham ayog'ingga bolta olib tushadi. Yomon niyatda qilayotgan bo'lsang yaxshi narsalarni ham qiladi. Shuning uchun bu gaplarni to'xtatish kerak. Shu bilan tugatib ketgan ta'kidlayman.
Мен овалы өзімді оқылып алышым керек. Әліге хат оқылғаннан кейін мен оныңды осыралмай қалдым ортам. О хаттан мен мұттақы бейхабармын. Кешер, ёк, қарсай чамайлы ортара. Қарсайды ішсе мені аллерген қозыйды да. Безар болғанма қарсайда. Кешер, шүпе етті да, Мухаммад салады қонасы да, мәне хайат азалары, хамамыз келішкеміз. Еш қанақанге Абдырахым Кулатовты таңқы қылыш жоқ. Еш қанақанге мұнақа руа қылыш жоқ. Провокация қылыш жоқ. Ишлеген ішіні, мейнетіні етібарды адам қалды. Халығы қарар алымаға оқы берді қарар күн тәртібіні. Шыны оқы берішті, шынге қол қойдымыз. Күн тәртібі деген үшті мәселеге. Лекін бұл қат қайырдан бина болды. Мен білім мен. Кечесі мінен кім яздым мінен? Мұны провокация дейді ортағы. Мәне мұны провокация дейді. Біз мұнақанге мұнасып болмасығымыз керек. Біз тоғырып, халал болышымыз керек. Әгер халалының жоқ жөйді, еш нәсе болмайды. Халалының болмаса, бұл бірлікті Чингиз Айтматов еплі алмайды үшін біліп қойды. Вазияттан келіп шыққан қолда бірлік халық әрекетіні басқарыш Өзбекистан жастары еркін ұйышмасыға тапсырылсын. Sizlarga batamon qo'shilaman. Men bu so'zni faqat o'zim nomimdan emas, Erkin yoshlar uyushmasi nomidan. Biz bu yerda birlikni qanaqadir ikkiga bo'linib ketishini xohlamaymiz. Birlikmi? Demak, ular o'rtasida birlik bo'lish kerak degan maqsadda qaror chiqargan. Agarda Abdurahmon Pulatov rahbarlikda qolayotgan ekan, mana shu pozitsiya menimcha davom etaveradi va keskinlashadi. Keskinlashadi degan maqsadda biz mana shunaqa qarorga kelgan edik. Мы называем себя демократическим движением. Да, мы демократическое движение. Но простите меня, но, наверное, существуют какие-то правила, если существует устав, а там сказано, что выбирается съездом председатель. Почему мы сейчас затеяли этот разговор? Простите меня, товарищ, мое мнение такое, что сейчас вообще надо прекратить это обсуждение. Но дальше, секунду. Но дальше надо идти. Нужно ли выносить это на, как говорят, внеочередной или чрезвычайный съезд? Товарищи, кому выгоден сейчас раскол в Берлике? Кому? Вы поймите меня правильно. Слухи идут. Посмотрите, был создан средствами массовой информации четкий ореол врага русскоязычного населения Берлик. Он существует на сегодняшний день. И сейчас усилиями многих членов Берлика, и в том числе и особенно Пулатовым, этот образ начинает уменьшаться. Есть ошибки у Пулатова? Есть. Господи, да... Кто не работает, тот не ошибается. Он работает, поэтому ошибки есть. Так давайте ему помогать. Но товарищески помогать, а не просто, извините, грязь лить. Сегодняшняя постановка вопроса – это политическая ошибка. Салыгяны гапроваткен гаплары, бір икки или учай алдын, шуэрда Кадыров ететкен гапланы кайтардылар. Мына алдын Мирсаитов кайтарген. Мына алдын цыганы хадымлары кеп кайтаршкен. Ордалы көчеге чыкканынан пайда йок. Отырларын, хаммасын озымыз кылаймыз. Салда бізеге... Maslahat ber, ishga yordam ber, komissiyalarga odamlaringizni kirgizamiz dedilar. O'sha gaplarni qaytaryaptilar solayganlar. Mana pozitsiya qayerda? Men o'shanda aytgandim o'rtoqlar. Bizani asosiy metodimiz mitinglar emas. Hech qachon men shunaqa degan emasman. Menga shunaqa bir ayblar qo'yilishga boshlandi. Ya'ni men ilmiy usullar tarafdori emasmishman. Axir o'zim olimman-ku, hamma narsani ilmiy usullar bilan hal qilish tarafdoriman va boshqa yo'l bo'lishi ham mumkin emas. Lekin mitinglar ham kerak emas deyapman. Bu siyosiy chiqish. Bu yerda ular bizni inobatga olishga majbur bo'lishadi. Hozir ular chaqaychalib o'tirishibdi mana shu yerda bo'layotgan gaplarni ko'rib, bu yerda hammasi yozib turgan bo'lsa kerak. Hammasini yozib, bularni ssenariysi bilan bo'layotgan ishlarga ular xursand bo'lib o'tirishibdi. Zohir aka aytdilar, mani kengligim shunda bir harakatni boshqarishga yetmayapti deb, siyosiy ongim yetmayapti deb. Yetmayotgandir, men bu ayblardan voz kechayotganim yo'q. Men ham osmondan shunaqa birlikka rais bo'lib tushadi, tug'ilgan emasman, umuman bunaqa odam yo'q. Lekin bir soatda olib tashlaymiz bo'ladimi deyishdi, meni olib tashlamaganlarman. Birlik shunchalik jiddiy tashkilot bo'libdiki, raisini o'sha tepadiklar ham aralashib ololmayapti. Men shundan juda xursandman. Agarda
2 ay ichida shkolatni birlikni parokanda qiladigan fikringiz bo'lsa, yana o'zingizlar unda qaror qabul qilinglar. Lekin men o'z iltimosimni o'sha hayotda oldida 3-4 marta qilgan yalingan, iltijo qilgan iltimoslarimni yana qaytaraman. 2 oy ichida, 2 oy. O'sha kuni biz 13-14 dekabrlarga qurultoy chaqiraylik deb gaplashdik. O'sha yerda hamma ustavga yangi o'zgarishlar kiritaylik. Raismi, raislar bo'ladimi, 10 rais bo'ladimi, hammasini saylaylik. Bu birinchi tomondan, bu qonun yo'li bilan bo'ladi. Ikkinchidan, biz shu yerda hozir o'sha eshitib turganlarni shunday bir alamda qoldiramizki, o'sha birlikni bo'laman deyotganlarni alamda qoldiramiz. Shaytonlar. Agarda betta millatim, xalqim degan odamlar quruq gap bo'lmasa, mana shu fikrni hozir qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Kerak bo'lsa u 2 oy menga chidamanglar, tosh ishinglar kerak. Men ham ishga tayyorman sizlar bilan birga. Rahmat. Men bekorga Muhammad Solih bo'ladimi deganimda o'sha vaqtda ko'nglim sezgan edi, bir ikki tomonda shunaqa bir ozgina nima borligini. Sukutga ketganimiz sababi o'shanda edi. Hozir hamma sukutga ketgan. Butun O'zbekiston birlik harakati tarafdorlari sukutga kelib, bu Muhammad Solih bormi? Muhammad Solih bor joyda Abdurahim Po'latov bormi deb turibdi. Biz bugun birlashtiradigan ish qilaylik. Bugun mana shu yerdan birlik bo'lib chiqib ketaylik. Qurultoyga yetib boraylik. O'shaning uchun bugun oqilona takliflar kiritdik. Hozir muhokamani davom ettirmaylik. Shu yerda to'xtataylik. Shu mahalgacha muhokama qilganimiz to'g'ri edi. Negaki bu gap o'rtaga tushmasa bo'lmaydi. Mishmishlar o'rtaga tushib qolgan edi. Men ikki tomonni ham taklifim bilan keldim bu yerga. Abdurahmon bir necha marta bordi, Muhammad Solih ham bir necha marta bordi. Shu bugun agarda men shu missiyani shu yerda rais bo'lib bajarmasam, men ham xalq oldida yerga qaragan bo'laman. Biz faqat birlik harakatini mitinglarga olib boradigan odamga birlik harakatini ishonib qo'yamiz degan qarorga keldik. Xo'sh, 15-oktyabrda bo'ladigan mitingga ham qon to'kmoqchi deb hisoblaymiz. Chunki nima uchun ariza berilmadi mitingga? Qonun bor. Nima uchun ariza berilmadi? Endi biz tarafdormizki, shu miting ariza berilmagan ekan, hukumatdan kelishib turib, stadionda o'tkazish, paxtakorda o'tkazish tarafdorimiz. Bu odam esa maydonda qon to'kib o'tkazmoqchi. Biz Erkin Vohidovni rais qilib saylamoqchimiz. Erkin Vohidov siyosatchi turamiz deb javob berdilar. Для чистолюбивых юношей, закончивших провинциальные школы и плохо владевших русским языком, литературное поприще, по примеру Шарафа Рашидова, было верным шансом сделать блестящую карьеру. Главными условиями продвижения вверх, кроме клановой принадлежности, были послушание и преданность партийному аппарату. Однако были и честные писатели, которым были чужды придворные интриги и которые искренне мечтали о демократии и обновлении общества. Xayolimdan ketmaydi. Garchi ko'pchilikka yangilik bo'lmasa-da, uni eslatib o'tmoqchiman. Qamoqqa 100 ta jugut, 100 ta rus, 100 ta o'zbek tushib qolishibdi. 100 ta jugutga 100 ta, 100 ta rusga 10 ta nazoratchi qo'yilibdi. 100 ta o'zbekka esa bironta ham nazoratchi yo'q ekan. Sababi nima deb so'ralsa, shunday deyishibdi. Agar biron jugut chiqib ketish uchun biron teshik topsa, qolgan 99 tasini o'zi bilan olib chiqib ketadi. Shuning uchun ularga 100 ta nazoratchi kerak. 100 ta rusga 10 ta nazoratchi ham yetarli. Negaki ular partiya programmasi va ustavidan misollar keltirib, tashviqot qilsa, 100 odam ko'nib o'tiraveradi. O'zbekka esa nazoratchining hojati yo'q. Agar birontasi najot tuyniga tomon tirmashayotgan bo'lsa, 99 tasi oyog'idan tortadi. Garchi bu latifa bo'lsa-da, undagi achchiq kinoya peshonasi sho'r xalqimiz kosasining oqarmasligiga sabab bo'layotgan achchiq haqiqatdir. Alp yigitlarimizning qanchasi afg'on tuprog'ida qaro yer bo'ldi, qanchasi Farg'onada, Qo'qonda ayovsiz o'qqa tutildi, qancha begunohi bezori atalib sud qilinyapti, qanchasi turmalarda kaltaklanmoqda, qanchasining boshqa jumhuriyatlardan o'ligi kelmoqda. Yalpi qirg'inga duchor xalq odatda tugilgan mushtday birlashishi, do'sti kim, dushmani kim allaqachonlar ajratib olishi kerak edi. Afsuski, bizlar shuncha kulfatlar boshimizga tushib ham, asosiy muxoliflar bir yoqda qolib, bir-birimizning oyog'imizdan tortish bilan ovoramiz.
Bulatovni qoralab ko'p gapiryaptilar, lekin buni dalillay olmayaptilar. Asossiz ayblovlar tog'i tobora baland ko'tarilyapti. Men kabilar Bulatov gunohining nimadaligini so'rayverganimizdan keyin Bulatov yuqoriga yoqmayotganini, agar uni olib tashlansa, birlik registratsiya bo'lishi mumkinligini aytishdi. Ajabo, necha yillar bir-biri bilan yovlashib kelgan Amerika va Ester til topishsa-yu, dardi bir, ohi bir bo'lgan bir xalq vakillari til topisha olmadi. Bu endi fojia, bu endi ulkan mag'lubiyat nishonasi. Hali ham kech emas. Ko'zimizni ochaylik, bir-birimizning oyog'imizdan tortishni bas qilaylik. Yovlarimiz oyog'idan tortishni o'rganaylik. Birlikka umid ko'zlarini tikib turgan xalqning ixlosini qaytarmaylik, saflarini parchalamaylik. Polatovning mardonaligi, donoligi ergashib kelgan xalq necha 10 ming ekanini unutmaylik. Yo'qsa askarsiz generallarga aylanib qolish hech gap emas. Modomiki shu haligacha bu yerda aytishyapti, biz alohida chiqib ketamiz deb. Nachora, avvalo biz yalinamiz, xolilar birgalikda harakat qilaylik deb. Nabodo ular chiqib ketadigan bo'lsa, birlik nomiga nima qilishmasdan o'zlariga boshqa nom topishsin, birlik asli holida qolsin. Taklifim. Takliflarimiz. Hay'at a'zolarini sog'lomlashtirish kerak. Nima sababdan? Bizni tashkilotimiz a'zolari ko'pchilik, hay'at a'zolarini ko'pchilikning ishidan qoniqarsiz deb baholadi, chunki ular xalq bilan ishlashayotgan yo'q, umuman ish bajarishayotgan yo'q. Sog'lom kuchlar bilan to'ldirish kerak. Mana shu bizning qo'limizda bor qurolimiz. Faqat mana shu taklifim, hay'at a'zolari sostavini qayta ko'rib chiqilsin. Bunga haqiqatan xalq bilan ishlaydigan shijoatli, sog'lom fikrli, qat'iy o'zimiz bilan bo'lgan kirdik. Markaziy kengash Nizam bo'yicha hay'atni markaziy kengash hal qiladi. Markaziy kengash hal qiladi. Nizomdan tashqariga chiqilmaydi. Keyin raisimizga bitta taklif istagimiz bor. Nizomimizga teskari bo'lgan narsalarni kun tartibiga qo'yilishiga qat'iyan norozilik bildirsinlar. Shuning uchun qurultoyga qadar bizning platformamiz ijtimoiy siyosiy strategiyamizni ishlab chiqish mana shu favqulodda qurultoyga tayyorgarlik komissiyasiga topshirilsin. Va qurultoyda mana shu masala ko'rib chiqilsin. Qanday taklif bor? Mana hozir pozitsiyalar ikkita pozitsiya paydo bo'lyapti. Pozitsiya bo'lgan Muhammad Salih и его сторонники, считавшие Берлик своим детищем и откровенно ревновавшие к популярности Абдурахима Пулатова, не заметили, как стали чужими. Они не заметили, что за прошедшие полгода пришли новые люди. Берлик вырос, перешагнул стены писательского дома и стал подлинным народным движением. O'zining ishini ertagayoq o'z yangi strukturasini e'lon qiladi va yangi hay'at a'zolarini saylaydi va yangi rais saylaydi ertadan boshlab. Ertadan boshlab biz endinga yoki undan keyingi kunlarda biz e'lon qilamiz programmamizni va hisob ochamiz va shu hisob bilan odamlarimizni yig'ib o'z guruhimizni tuzib biz birlik nomidan ishlaymiz. Birlik shu yerda va qolganlar xohlaganlar chiqib ketaversin shu. Bir paytda Sulaymon podsho bo'lgan ekan. U juda ham dono bo'lgan ekan. Shu dono oldiga ikki ayol bir bolani ko'tarib ketdi deb talashibdi. Bir ayol aytibdiki, shu bola debdi, men tug'ganman debdi, bu bola meniki debdi. Ikkinchi ayol aytibdiki, yo'q dedi, bu bolani men tarbiya qilganman, bu meni bolam debdi. Juda ham ko'p munozara bo'ldi. Saltinchlikmi ortada? Shunday qilib, Sulaymon podsho o'ylab turibdi deb javob chaqiribdi. Mana shu bolani debdi. Ikkiga bo'lib ikkalovga bo'lib bering dedi. Shunda ayolning bittasi dod faryod qildi. Men gapimni qaytib oldim dedi. Bu bola meniki emas. Bu bola meniki emas, o'sha xotinniki, o'shanga qaytarib beringlar. Shundan keyin Sulaymon podsho aytibdiki, xabarlarga. Ko'rdinglarmi, bola kimnikini? Endi tinchlikka o'rtalar. Shuning uchun hozirgi bo'layotgan munozarani kim mana shu ahvolga olib keldi? Nega biz bolani hozir endi haligi buchorqa siz ko'rsatgan rasmdek endi yurishga kirayotgan bolani mana shundoq bo'lishga olib kelyapmiz. Hozir mana birligimiz deb shu zalda o'tirayotgan odamlar birlikdir. Mana biz bir bizdir. Aytayapmizki, o'sha 9 tami, 14 tami nechta bo'lsa ham,
chiqib ketsin. Bu juda ham oson gap. Bu og'zi bir uchidan chiqib ketayotgan gap, lekin bilib qo'yinglarki, o'sha 14 ham 9 ham chiqib ketayotganlar ichida juda intellektual darajasi bor. Haqiqatan bir xizmat qilgan. Men ularni birortasini oqlamoqchi emasman, bularni ham oqlamoqchi emasman. Faqat men sizlarni tarafingizda bo'lmoqchiman. Nima uchun sizlarni tarafingizda bo'lmoqchiman? Chunki biz juda ham aldanayapmiz hozir. Shunday aldanayapmizki, bir paytda 70 yil oldimi, keyin bir qanday aldagan bo'lsa, hozir ham shuni aldanayapmiz. Lekin ko'zimiz hozir ko'rib o'tiribdiki, mana shuni himoya qilish kerak, bo'ladi himoya qilish kerak, mana shu haqiqat bo'ladi. Yo'q bo'lsa ikkinchi tomonchi. Qandaydir bir 3 pulga qimmat xat qilib mashta o'qib berdi. Bu nimasi? O'rtoqlar, men patitsiyam aytdim, men savollarga javob beraman. Men uchun rais ham yo'q bu yerda, rais bilan o'tirgan 4 ta odam ham yo'q, chek yashamiz. Biz yangi aktivmanmiz. Bo'ldi. O'zingizlar degan gapni tushunasizmi? Sizlar o'tiringlar, o'tiringlar. Феодально-байский социализм и сырьевая экономика колонии мало способствовали изменению политического сознания общества. Поэтому партийной номенклатуре удалось расколоть оппозицию. Мухаммад Салих и его сторонники, как и джадиды в начале прошлого века, поверили обещаниям большевистской власти. Однако цель партийной мафии – обладать послушным политическим инструментом для торгов с кремлевскими хозяевами – провалилась. Уларам шер киму куян кимлигини фархига боршады. Я на катарама ким шер ким куян лигини бришады. Уларге шер керемас. Уларге куянлар керем. Шунчинам шушлар борды голеям. Abdurahmonga fan doktori kommunist bo'lishlariga qaramasdan doimo ko'kraklarini qirqon qilgan. Mana shuncha tasanno qildim. Biror marta choy ichmaganman odam bilan o'tirib. Shu birlikning asosiy kengashini bo'lib olishga harakat qilayotgan yozuvchilar sayozidagi o'rtoqlar avvalo yozuvchi sifatida o'z o'rnini topgan odamlar emas. Buni biz shaxsan shu yozuvchilar sayozining bitta bugungi kundagi eng yaxshi bir alimmas sifatida ayta olaman men buni. Bular albatta ma'lum rahbarlarning gapiga bu sotilgan odamlar, boshqa gap emas. Bugungi kunda birlik o'zbek xalqini taqdiri to'g hal bo'lmaguncha ularda hech bittasini mansab talashga haqqi yo'q. октября 1989 года состоялся первый и последний в новейшей истории Узбекистана разрешенный митинг политической оппозиции на площади Ленина. Мухаммад Салих и Абдурахим Пулатов – лучшие представители узбекской интеллигенции. Сегодня они в последний раз выступают как союзники. Тогда они еще не знали, что скоро Советский Союз рухнет, и они станут непримиримыми врагами и на долгие годы расколют оппозицию. Я комиссиясынын азосуман. Ва бир нече кенгешта катнашып мен шуну көрдүм ки, кенгешта биз таклиф кылынган нерселер 1-2-3 күндөн кийин кандайдыр сырлык кол менен өзгөртүлүп, жана кайтадан башташка мажбур болдук. Биринчиси 5-чи модда, 8-чи модда, 12-чи модда. Однако глубинные причины раскола оппозиции были не внешние силы, а внутренние идейные разногласия. Для Салиха и писателей, идеализировавших традиционные ценности и считавших главной причиной несчастья узбекского народа метрополию, первичной была борьба за государственную независимость в союзе с существующей властью, а демократия вторична. Biz juda ko'p tadbirlar o'tkazdik va Markaziy komitetga, O'zbekiston SSR Oliy Sovetiga, umuman olganda respublika rahbariyatiga O'zbekistonda o'zbek tili raqobatsiz davlat tili bo'lish kerak degan fikr yetkazildi. Matbuotda yangi qonun loyihasi e'lon qilindi. Lekin mening shaxsiy fikrim
Respublika rahbariyati hali ham xalqni aldash uchun harakat qilib yurganini ko'rsatmoqda bu qonun loyihasi. Shunday ekan, biz hali tinchishimiz kerak emas ekan. Bugun biz ishimizni tamomlamaymiz. Biz bugun haqiqiy ishimizni boshlashimiz kerak. Xalqning ko'zi ochilganini, xalq o'zi istagan ishlarni qila olishga kuchi borligini ko'rsatmas ekanmiz, jumhuriyatimizda birorta ham muammo yechilmaydi. Iloji bo'lsa, mana bugun gaplashib olaylik. Har kuni, har soat, har minut shu yerda o'tirib, miting o'tkazib, xalqning irodasini hokimiyat rahbarlariga bildirishimiz kerak. Iloji bo'lsa. Для Пулатова и его сторонников, тяготевших к западным ценностям и считавших основной причиной несчастья узбекского народа продажность национальной бюрократии и потому не верившей местной власти, важнее была борьба за демократию, свободу личности и права человека, а независимость вторична, как производная от первого. Председатель парламента Мирзаалим Ибрахимов не придет на митинг. Намеки власти о желании сотрудничать с оппозицией, озвученные писателями, были не более чем циничной ложью. 20 октября марионеточный узбекский парламент с небольшими поправками утвердил закон о государственном языке. В удобные, как и предполагалось, для правящего класса редакции. Buyoqdan keldim, ruxsat yo'q, buyoqdan keldim, ruxsat yo'q, buyoqdan bordim, ruxsat yo'q. Nima qilishim kerak, qanaqa qani? Qayerda butun hozir butun ittifoq bo'yicha miting bo'lyapti. Hamma joyda borib ko'rdim, Moskvada, Leningradda, Pribaltikada bo'lgan mitinglarni borib ko'rdim. Lekin mana bunaqa sharmandalikni men ko'rmadim, to'g'risini aytsam. Uyat, bizni o'zbegimizni yuziga oyoq qo'yapti. Попытки неформалов с помощью митингов оказать давление на Верховный Совет провалились. Власть дозировала выступления оппозиции. Она позволила ровно столько, сколько было необходимо для демонстрации метрополии недовольства коренного населения. После чего Центральный комитет партии во главе с Каримовым издал репрессивный указ. Улицы были заблокированы и начались массовые избиения и аресты активистов оппозиции. Harakat qilinglar, qo'rqmanglar, ammo birlikda birlikni qo'lab ushlab taraqqiy etkizinglar. Tilimizni olamiz, tilimizni, dinimizni ham olamiz, hammasini o'rniga qo'yamiz. Как это ни грустно, в эти дни наши розовые иллюзии относительно сотен тысяч сторонников Бирлика развеялись. Сочувствовали многие, но политически зрелых,
готовых бороться за свои законные права, пожертвовав благополучием, оказалось крайне мало. Nima sababdan Pribaltikada, Estoniyada, boshqa respublikalarda o'z tili uchun kurashganlarga bemalol sharoit yaratib berilgan-ku, hozir oshkoralik davri bo'lsa-da, bizni mana shunday qilib taqdirlatsa. Men masalan, o'zim o'qituvchiman. Dars beraman qishloq xo'jalik xodimlari uchun. Ya'ni qishloq xo'jalik kadrlarini tayyorlayman. Butun qishloq xo'jaligida ishlaydiganlar faqat o'zbeklar. Bironta u yerda ruslarni ko'rmayman. Komandirovka yuraman hamma vaqt. No lekin bizda butun o'quv qo'llanmalari rus tilida. Agarda hujjatlar ham rus tilida. Bundan buyon agarda rus tili yana ikki tillilik bo'lar ekan, usvoivshiye ideologichiy shtamp o ravenstve soyuznykh respublik SSSR i yeyo grazhdan, люди вдруг с горечью обнаружили, что отстали не только в экономике, но и политической культуре, и что власть у нас иная, чем в Прибалтике, азиатски лукавая и жестокая. Mana shu zaminni, mana shu O'zbekistonni egasi haqiqiy egasi bo'lgan odamlarni oyoq ostiga olib tepishga tayyor ekan bular. Aziz do'stlar, bizning yo'limiz faqat birlashish. Biz o'sha odamlarni xorzor qilib, qo'llarini qayirib, mashinalarga tiqib olib ketishdi. Biz talab qilamiz o'sha ukalarimizni, singillarimizni, opalarimizni, akalarimizni olib kelib shu yerga qo'yishsin, keyin biz tarqalamiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, bizning bugungi yig'ilishdan asosiy maqsadimiz tinch yo'l bilan, o'tgan galgi, o'tgan oddiq kuni Qizil maydonda juda tinch miting bo'ldi. O'zbek xalqi hech qachon to'palon qiladigan xalq emas. U o'zini mana men sizlarga qarab hozir yig'lagim kelyapti. O'tir desa o'tirasizlar, tur desa turasizlar. Rahmat sizlarga, rahmat. Lekin biz bitta bo'lishimiz kerak. Biz har qanaqa provokatsiya, har qanaqa iflos so'zlarni tupurib, jim holda aql bilan, idrok bilan, birlik bilan tilga erishishimiz kerak. Katta rahmat sizlarga. Boshqa respublikalarda ana shunday birliklarga, xalq frontlariga gazetani mana o'zi chiqarib beryapti mana. Ularga berib qo'yibdi mana. Nechchi varadan bular axir. Nohotki bizni respublikamiz gazetalari ham bunchalik emas. Nega biz shuning uchun bizga adolat gaplarni aytishimiz uchun bizga matbuot ochib berilmaydi? Yana bitta poverivshiye v deklaruyemiye Gorbachevom perestroyku, гласность, плюрализм мнений, люди вдруг прозрели и увидели, что Центральный комитет Компартии Узбекистана во главе с Исламом Каримовым боится духовного возрождения собственного народа и, преследуя ничтожные интересы правящей элиты, мстит всем, кто имеет мужество мыслить и говорить вслух иначе, чем хочет власть. Bu partiya xalqlarga nima berdi? Hammangizga ma'lum, hatto savolimizdan yo'qol yuvishga. Abdurahim Bo'latov birlik xalq harakati tashkil etilgan. Dan buyon o'tgan 8-9 oy ichida xalq uchun nima qila oldi? Qatorida 200-500 a'zosi bo'lgan birlik bugun millionlarni o'z safiga birlashtirmoqda. Bu esa yuqoridagi mansabparast shaxslarning g'azabini hujumga keltirdi. Va turli tuman nayranglarni ishlatish yo'li bilan Bo'latovdan qutulish yo'lini qidirmoqdalar. Abdurahim Bo'latov, как организатор массовых беспорядков, был исключен из партии и доставлен в прокуратуру. А Союз писателей, как логово экстремистов, оцеплен силами правопорядка. Telefonlarga ham aralashmadim. Bunaqa fashizm qilmagan ishga chaqiraman.
Kechirasiz, qo'ng'iroq qilib, kimga qo'ng'iroq qildingiz? Nimalar dedingiz? Men hozir Vyacheslav Muxtarovich Kamolov ichki ishlar ministriga telefon qildim, generalga. Keyin KGBga telefon qildim. Hozir hammasini ko'ramiz, razbiraymiz deb qo'ydim. Endi Sayyidga bostirib kirishi mumkinmi? Sayyidga mutlaqo fashist bostirib kiradi. Sanksiyasi bo'lsa bostirib kiradi, bo'lmasa bostirib kirmaydi. Lekin kechirim ishlasa bostirib kiradi, bu ayni bitmasin. Abdurahim Bolat, ertalab 8:30 da kelaman dedi bu yerga. Kelaman dedi. Sergeli Romanovda hamma protsessualni kodeks bo'yicha narushenie bilan onaqa ishni olib bordi. Birinchi narushenie. Ham qo'ygan o'zbek bo'ldi. Faqat rus tilida protokolni tuzgan. Ko'rdingizmi? Bolalar uncha-muncha rus tilini tushunmas ekan. Protokolni nima xohlasa uni yozgan. Undan keyin bizni majbur qilgan. Duvolga boringlar, sizga suratga olamiz. A bu bizlar uglavoy unaqa jinoyatchi emas bizlar. Qarang, bizlar aktas bo'ldik. Undan keyin man prokurorni chaqirdim. Man hayron bo'lib qoldim. Shablon protokol hammaga bir xil aytnoma, faqat familiyalari, ismi, turar joyi, ish joyi yozilib qolgani aytnoma shunday tekst avvaldan hammaga bir xil tekst. Agitatsiya olib bordi, hali miting boshlanmasdan turib olib ketganlarga ham shunday shablon narsalar yozib berdi. Nima bo'ldi? Dubinka bilan. Kimlar urdi? Militsiya. Qayerda urdi? Mən bir göz içində səyirizini aldım. Üyət yoxdur, üyət. Yenə səyir. Zahrəkə. Miting yaqanlar səyirəm. Zahrəkə. Haqqı oğuz əsildə. Ləkən heç qanəqə miting bulmaqdı. Əsildə miting Özbekistan qəsinsəsini aldı bu qanəyə mimo. Zahrəkə. Əvət heç qanəqə miting yox. Mənə cinayiş qozlar üstü. Qanə adalar. Qanə adalar. Adalar. Adalar qor deyot. В поисках справедливости мы обратились к заместителю министра внутренних дел Туйгуну Тухтаеву. А как понять вот такое обстоятельство, когда вот в одном из районных отделений милиции дежурил судья и судил, а по закону положено ему судить? Нет, административное нарушение он может единолично. К нашему удивлению, высокопоставленный чиновник МВД повесил на оппозицию еще одно преступление. Несанкционированный намаз на площади Ленина. Хорошо. Узел вот из вас лега, Он кіші болса, машинаға сізге оқшап, қазірге, мәне, қазір біз өткізіп отқан нәрсе митинг жасамады. Вслед за оппозицией раскололся и союз писателей. Мен Райком партияның бірінші секретары бұны ұшыраштым. Дедім ке, Абдурахым Полатовның талаплары тоғры, біз өз ерімізді яшап, өз тілімізді дәулет тілі қылыш үшін күрешіпміз. Біз Россияға барып, әгер дәулет тілі өзбек тілі болсын десек, өзбек халқыны басқыншылығы болады дедім. Халқ Абдурахым Полатов томанды, 90% халқ. Абдурахым Полатовтың ішлері намасын мен тоғылдым білемін. КГБ-ның іші бала. Мысалы, бір тошны оласызды бөлгеніңізден кейін, тош өз күшін жоғалтады. Яна болсаңыз, яна жоғалтады. Яна болсаңыз, ұмақланып кетеді. Кімдер орасыға кіріп алып, бұларды парчалаштырды. Мақсат парчалаштырды бірлікті.
Ama da hakikaten alıcı fikirler izge minkoşuluş hemen. Şu erkin ekeni şu ballar biraz öz tamamını aldırışka hareket kılgın. İkinciden. Şu Muhammed Salih 80. yıllarda kirpiliyken şehriyetimizde, adaliyatımızda sen elinde iktidarman kirpiliyeti. Стало известно, что бывший нашим кумиром Иркин Вахидов осудил позицию Абдурахима Пулатова и его сторонников. Qo'limizni mush qilib oldik o'shanda. O'shanda aytib turib, adovat bir gaplashib ko'rar edik, hech narsa bo'lmasdi, o'lib ketmasdik. A ular yolg'on gapirdi-yu, baribir bergan hamma va'dalarini bajarmadi. Ikkiga bo'linib alaf yermasan keyin bo'ldi. Yo'q, undan oldin ham va'da berganmi? Undan oldin ham sotib chiqara boshlash. Bizga bo'ldi. Nima tayyor turib chiqtiring, hozir kelib tayyor bo'ldi. Programma tayyor bo'ldi. Chiqarishga. Hammasi qoldi keyin mana bu janjallardan keyin. O'zlaring kelishib olinglar dedi. Nimaga? Ushmanglar, ushmanglar. Nimaga bo'lasan dedi ishlar. Diplomatlar bir-biringa olinsa tushib qolasan. O'tadi. Nimaga ikkiga bo'lasan? Nimaga ikkiga bo'lasan? Большинство людей осудили выбор Мухаммад Салиха. Men 19-chi martdan bir xalq bilan birga yurmanku aqlku. Shunchalik insofsizlik bo'ladimi? Bo'lingani bo'lindi. Bo'lindi, bo'linmaganda bu ish yo'q edi. Bo'lindi-yu shu ishni paydo qildi. Nimaga bo'lindi? Nimaga bo'lindi? Men 30 kun roza nima uchun Muhammad Solih deb yurdim? Nimaga bo'ldi? Bu qanaqasi? Abdurahim butun ko'ksini qalqon qilib shu paytgacha olib kelsa-da, 5 ta o'zbek yig'ilsa 50 ta milisa, 10 ta o'zbek yig'ilsa 100 ta milisa, mana bunaqa paytidan shu paytgacha olib kelsa-da, endi tan oladigan paytida men bo'laman deb bo'ladimi axir? Bu qanday insofsizlik? Haqiqiy cho'p solib qovlaydigan o'zbek ishini qildi-da. Ayollarni nima qilyapsiz desam, hammasi senga kerak deb ikki qo'limni qayirib mana olib avtobusga tiqishdi. Avtobusga men nima qilib kirmadim. Urush qatnashdim, ikkinchi guruhga inovar edim. Vatan uchun jang qildim. Vatan uchun mana shular uchun jang qilib 7 yil armiyada yurib kelib, oqibatda bulardan ko'rgan rohatim shu bo'ldi. Qo'limni qayirib yubordim. Kecha ham miting paytida prokuraturaga olib kirib olishdi, bugun ham shunaqa qilishga harakat qilishdi. Yo mayli, men hozir yig'ilayotgan odamlarga miting o'tkazmanglar deb aytish uchun sizga yordam beraman deganim uchun mashinasidan shu yerga olib kelishdi. Hozir prokuraturaga olib ketmoqchi edi. Endi situatsiyani ko'rdim, haqiqatda endi juda kam 50 ta 100 ta odamlar yig'ilib turganicha haqiqatda o'zi aytmoqchi bo'lgan bugun bo'lmaydi. Demak, ertaga yig'ilib baribir o'tkazish kerak. Bizani odamlar berib talab qilayotgan narsalar juda bir ekstremistik talablar emas, oddiy til bo'yicha talablarimiz, odamlar ham o'zini tutishi bo'yicha hech kim bunaqa agressiv ekstremistik harakatlari yo'q, lekin bu yerda hammasini bir jinoyatchilardek ularga qarshi harakat qilib ishlab yuborishyapti. Har tomonlama ta'ziq o'tkazishga boshlangani umuman birlikka va uni birlikni rahbarlariga bularni asl maqsadini ko'rsatyapti, birlikni yo'q qilishmoqchi. Masalan, 4 ta jinoiy ish ochilgan. Bugun ma'lum bo'lishicha respublikada prokuraturasi ham jinoiy ish ochibdi 2 ta aybnoma bo'yicha. Buni hozir men bildim. Birinchisi Sovet hokimiyatini yiqitishga chaqirib, ikkinchisi Qo'qondan Toshkentga yurish qilishga chaqirildi. Aslida jinoiy ishlarni birontasidan bir narsa chiqadigan joyi yo'q. Yo'q, asos yo'q. Lekin mana shu 4 ta ishni ochib qo'yishgan hamma tomondan ta'zim o'tkazish, odamni o'zini o'zimini ham bog'lab qo'yish. Endi albatta bular bu yerda o'zi birlikni ichidagi ba'zi bir odamlar o'sha hokimiyat rahbarlarini og'iz burun o'pishga borganidan juda ustalikdan foydalanmoqda. Bu juda ham shunga o'xshaydi. Hozir bitta gap aytaman, kechirasizlar. Amal ish qilish kerak, sovuqqonlik bilan. Благодаря усилиям секретаря Союза писателей Мамадали Махмудова удалось предотвратить разгром штаб-квартиры Берлика. Hujjat asosida qilib berasiz. Bizam uning familiyasini bilmaymiz. Bu militsiya organ militsiyasi. Biladigan odamlar, masalan, biladigan odamlar. So'rash. Kim urgan bo'lsa, ekspertizadan o'tsin. Hech qanaqa ishtirok to'lanmaydi. Ham mana bu narsani yerga
Конечно же, Мухаммад Салих и его последователи искренне верили в идею конструктивного сотрудничества с бюрократией и хотели, внедрившись во власть, помочь своему народу. Однако новейшая история развеяла эти иллюзии. Чудовищный эгоизм и низкая политическая культура рассорила местную власть не только с оппозицией, но и другими государствами. Agar o'sha Boldubo'y degan, Boldubo'y degan bizdan kichkina bo'lsa ham, lekin taraqqiyot darajasida oldingi bo'lgan joylarda ekan. Biz harakat qilsak, nega ular xalq harakati o'sha Narodni fronti bilan harakat markaziy komitet birlashgani uchun, hukumat birlashgani uchun hayot zo'r bo'ladi. Ha bizani harakatimizga, bizani qotgan ishimizga hukumat labbay deb javob berib, mashaqqatni ichsa, biz 30 yildan 40 yildan qarshi yashab o'tgan masalan Boldubo'y. Biz prokuror emas, biz prokurorlar asosiy. В этот день за медицинской помощью обратились десятки людей, травмированных блюстителями порядка. Сотни понесли административные наказания в форме денежных штрафов и лишения свободы сроком от 5 до 15 суток. Это Анвар Мирзаев, прокурор Ташкента. Он вынуждает Кулатова последовать в городскую прокуратуру для дачи показаний по уголовным делам. К сожалению, ни учителями, врачами и инженерами мечтали видеть нас, наши униженные властью родители. Они мечтали о карьерах юристов, прокуроров, судей, на худой конец милиционеров. Они думали с помощью родного человека уберечься от жестокой государственной машины. Однако, надев служебный мундир, за редким исключением молодые люди превращались в хищников и служили не только закону, но и телефонному произволу верхов. И это было обязательным условием сохранения должности. За 2 года сколько прокуроров сменилось? 2,5. За 2 года 2 прокурора, да? Сменилось. Да. А как, кто будет следующий? Вот я, знаете, что вам только скажу? Я на заводе проработала 32 года, сменила 40 директоров, а я оставалась. Согласно 6 статье Конституции СССР, партия обладала верховной властью. Все государственные органы, в том числе и прокуратура, контролировались партией. Персональные дела коммунистов обсуждались на собраниях первичных организаций, и нарушители строго наказывались. Какой начальник следственного отдела телефон? 0631, это дежурная еще. Мана бүгін 20 октябрь күні Ускомпартия Маркази комитетінің бұйрысының қарары шықты. Мана қарар шығарып, көшеге милицияларды, дубинкелі милицияларды шығара башлашты. Бұ қарар өзі бүтін мәнтиқан, мақият етібары білен зыт қарар. Хазыр кейір, ашқаралық дәуірге зыт. Mana hammasi yolg'on gaplar yozilgan bu yerda. Mana g'arazli maqsadlarni ko'zlab keskinlikni kuchaytirayotgan odamlar bormish. Bunaqa odamlar yo'q. Birlik uyushmasi g'arazli maqsadni ko'zlagan emas. Mana har bir bandida noto'g'ri nimalar o'tib ketgan mana. Albatta aytadiki, qonundan har qanday chekinishga keskin va prinsipial munosabat bildirish, sodir etilgan jinoyat uchun muqarrar jazo berilishiga erishish kerak. Albatta erishish kerak. Lekin kim jinoyat qildi bu yerda? Bironta odam jinoyat qilgan emas. Tinch miting o'tkazish konstitutsiyada belgilab qo'yilgan. Xuddi shu mitingni o'tkazmaslik uchun kurashayotgan odamlarni jinoyatchi desa bo'ladi. У них корыстные цели. Они рвутся к власти.
Так властвующая мафия оправдывается за свои преступления перед обывателем. Тепеп, урып, мен мұны нұхайаттан қаралеймен бұл методны. Бұл Сталиннан қойған метод. Бұл хаққатарам фашистлерің методы бұл. Фашист деген сөзінің мәнасы все дозволено деген екен. Хамма нәрсе қылышы мүмкін. Бұларға демек, хұқықлар чекленмеген хұқықлар берілген. Фашистлер шуна қылышы мүмкін. Сегодня криминальные наследники большевистских бандитов не желают признавать банкротство и не перестают повторять, что оппозиция рвется к власти и что у них корыстные цели. Как помнится, после распада СССР во всех несчастьях партийная мафия обвиняла Москву. Кого они будут винить сегодня? Кровавые жрецы, поверженных историей идолов зла Ленина и Сталина. Чужие, как и раньше, своему нищему, запуганному народу. На следующий день блюстители порядка задержали и посадили на 10 суток журналиста Анвара Усманова. Ну вот ты наконец свое лицо показал откровенное. Стучишь потихоньку. Стучишь с камерой. Стукач. 22 октября задержали и меня. Я прошу, товарищ замминистра. Я прошу беззаконных действий не совершать. Мы с вами по этому поводу разговаривали. Вы мне давали интервью. Вас, господин директор, выйдите, пожалуйста, прочтите протокол. Вы мне давали интервью. За что нас задержали? Я начинаю. Я сюда уранью появился. Потому что вы нарушаете. Никто из вас не... Никто не представился. Никто не представляется. Вы меня знаете хорошо. Да, я вас знаю хорошо. Вы нарушили, я никуда не выйду. Вы меня отпустите спокойно. А ты что нахлеще? Но если сам министр нарушает. А ты что, не мог вас сюда? Акилео! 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 Вот так, как и сотни невинных людей в те дни, я без всякой причины попал за решетку. Товарищи встречали меня как героя. Где-то буркутулмаган жойда ушраш буркутас. Берге сіз качан келдіңіз? Шахарда хиш канаха гэп йогуды. Нима асаси бурны тагида йоткан гэп нима олса? Асаси билясыз бе? Біз хазыр ашкаралик елан кылып, лекин... Oshkoralik yo'q o'zi, amalda yo'q, faqat gapda. Nazaringizda haqiqatni aytish qanday osonmi bizni jamiyatda? Endi haqiqatni bizni jamiyatimizda emas, barcha jamiyatlarda ham aytish qiyin. Haqiqat uchun kurashish kerak, faqat kurashib, haqiqatni aytsak, xalqimiz ongini ko'tarsak, ana shunda biz mustaqil davlat bo'lishimiz mumkin. Boshingizga shu kunlar tushishini oldindan bilganingizda shu suratlarni olarmidingiz? Albatta. Shu hodisalardan keyin sizni yuragingizda alanga o'tini so'nmaydi deyishga asos bormi? Albatta. Albatta, agar biz o'tkazib qo'yadi deb o'tkazganidan qo'rqadigan bo'lsak, unda harakat ham keragi yo'q. Menimcha, harakat qilgan odam o'tvorda ham harakat qilishi kerak. Biz umid qilishga haqqimiz bormi? Sizni qalbingizdagi haqiqatga bo'lgan alanga yana alanga oladi. Yana kuchayadi, siz bu haqiqat yo'lidan qaytmaysiz deyishga asos bormi? Albatta. Shunday umid bilan yashashimiz mumkin. Albatta, albatta. Я не был героем. Героями были другие. Их тернистые пути к Голгофе еще только предстояли.